Assalomu alaykum, qadrli aziz muxlislar. Bugun gipnoz va gipnoterapiya metodi haqida sizlarga tushuncha bermoqchiman. Gipnoz bir necha turdan iborat bo'lgan miyani bir holati hisoblanadi. Bir necha tur. Ya'ni meditsina gipnozi bor, shoular gipnozi bor va terapiya gipnozi bor. Gipnoterapiya, ya'ni gipnoz usuli bilan miyaga davo berish terapiyasi va o'sha shoulardagi haligi Zebinsopa mana shu nimada ko'rsatgan, televideniyada ko'rsatgan, mundoq qilib qo'liga qog'ozni bersa, bu pul deb ketadigan narsa to'g'rimi? Shu gipnozmi? Shunaqa bo'ladimi? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Uni men ham bilmayman. Kriminal gipnozlar bor, boshqalar bor. Bizga biladigan metod terapiya gipnozi hisoblanadi. Endi menga murojaat qilishadi, gipnoterapiya bilan shug'ullanasizmi? Men gipnoterapevtman. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan berilgan psixoterapevt diplomimda men 72 soat davomida gipnoterapiyani o'rganganman va bundan tashqari dunyodagi o'sha gipnoz maktablarida ta'lim olganman. Va gipnoterapiya gipnoterapiyaning Erikson gipnozi bilan biz shug'ullanamiz. Erikson gipnozi nima bu? Keling, sizlarga Erikson gipnozini Eriksonda o'zidan o'rgataman. Demak, gipnozni biz psixoterapevtlar Milton Erikson tarafidan yaratilgan Eriksoncha gipnoz bilan shug'ullanamiz. Milton Erikson bu amerikalik psixiatr, psixoterapevt bo'lib, mana shu inson o'zini hayoti davomida bir nogironlik aravachasida o'tirgan inson bo'lgan. Kim bir kuni nimagadir nogironlik aravasi qimirlab ketgan. Bu farzandlari 8 dan ortiq farzandi bo'lgan, 8 tacha farzandi bo'lgan. Farzandlari oborib, o'sha daryoning oldiga o'tkazib qo'yishar ekan, ozgina dam olsinlar deb. O'sha paytda nogironlik aravachasi qimirlab ketadi va meni oyog'im qimirlab ketdi degan fikr keladi. Nimagadir shamol keldi yoki nogironlik aravamni tagidagi bir g'ishqin yoki tosh qimirlab ketdi demasdan, meni oyog'im qimirlab ketdi va o'sha kundan boshlab ko'zini yumib olib, oyog'i qimirlayotganligini tasavvur qilishni boshlaydi. Mana shu tasavvurlari ta'sirida bir necha muddatdan keyin Michael Erikson Milton Erikson mana shu daryodan suzib o'tadi. Umrining oxirida bu inson yana kasalligi, og'ir kasalligi bo'lganligi tufayli kasalligi avj olib, yana o'sha nogironlik aravasiga o'tiradi. Ammo og'riqlardan qutulish yoki o'sha gipnoz usuli bilan o'zini tiklash texnikalarini mukammal ravishda yaratib, bizgacha yetkazgan. Va mana shu Milton Eriksonni gipnozi siz azizlarimga og'ir holatlarda, ya'ni nevroz holatlarida, aytaylik, uyqusizlikda, semizlikda, miyaga yopishqoq fikrlar paydo bo'lganida, qandaydir miyaning ichki resurslari tugaganida, ya'ni inson charchoqlarida, yo'qman, bu kasaldan tuzala olmayman yoki men bu qanday qilib tanam boshqarishni bila olmayman degan vaziyatlarga kelib qolganda Milton Eriksonning gipnozidan foydalanamiz. Bu qanday usul va qanaqa qilib inson miyasini boshqaradi? Insonni miyasini birov boshqarishi mumkinmi? Gipnoz qilayotgan psixoterapevt boshqa insonni miyasini boshqarishiga qurbi yetadimi? Endi insonlarni ovozida shunaqa bir nota bor ekanki, bu gipnogolos, ya'ni gipnoz notasi deyiladi. Va mana shu gipnoz notasi bor
insonlar ba'zan boshqa insonni miyasiga, ongiga to'g'ridan-to'g'ri kira olishi oqibatida mana shu miyaga shunaqa bir yaxshi kunlarni eslatish, yaxshi voqealarni eslatish yoki neurolingvistik programma qo'yishga imkon tug'iladi va miyasi boshqa assotsiatsiyalar bilan ishlayotgan odam endi boshqa assotsiatsiyalarga berilib fokusi qaratilib qoladi. Gipnoz terapiyasi o'zi juda ham bir har bir muammodan chiqarib beradigan metod emas. Ammo gipnoz terapiyasining ichiga neurolingvistik programmalarni dasturlar o'rnatish, shu insonning yaxshi yashashiga qaratilgan dasturiy gaplarni o'rnata olish yoki o'sha insonni og'riqlarini, sezgilarini kamaytirib berish, miyasidagi o'zi boshqara olmaydigan xotiralarni o'chirishda boshqa metodlarni qo'shib ishlatish, masalan, EMDR terapiyani qo'shib ishlatish yoki neurolingvistik programmalashtirishni qo'shib ishlatish yoki o'sha protokol высвобождения боли ужаса deymiz, ya'ni insonning qalb og'riqlari va dahshatlarini chiqarib tashlash protokol metodlari yoki flash terapiya metodlari bilan ishlashda hamda tahlil qilishda o'sha o'zini bo'sh qo'yib, o'sha ongiga transformatsiyalab, trans holatlarda kirib chiqib ishlashda juda katta yordam beradi. Siz har kuni bir necha 10-100 marotalab gipnoz holatiga tushasiz. Diqqatingizni qaratib, butun jon jahoningiz bilan bir narsaga tikilib, butun fikringiz, o'yingiz, hamma kanallaringiz jamlangan holati trans holati deyiladi. Shuning uchun gipnozdan qo'rqish kerak emas. Bu hech qanaqa sizni aldaydigan yoki sizni ixtiyoringizdan sakrab o'tib sizga hujum qiladigan metod emas. Bu sizni ixtiyoringiz bilan birgalikda sizga yordam beradigan metoddir. Bizning gipnoterapiyalarimizga marhamat qiling. Bunda uyqusizlikda, og'ir kasalliklar, masalan, onkologik kasalliklarda, fantom og'riqlarda, ya'ni insonning bir qaysidir bir organi qo'l yoki oyog'i kesildi, lekin o'sha yo'q organda og'riqlar sezayotgan holatlarida yoki o'sha insonni xotirasida qolib ketgan yomon voqealarni o'chirish kerak bo'lgan paytlarda hamda inson ich-ichidan miyasidagi hissiy obrazlarni o'zgartirish, ya'ni emotsional obraz terapiyalarda ham biz gipnoz terapiyalardan foydalanamiz. Bizga murojaat qiling 95 166 26 62 doktorzemlinson.uz kanali hamda doktorzemlinson.uz sahifasi hamda bizning YouTube, Instagram platformalarimiz orqali gipnoterapiya psixoterapevtik usulidan foydalanib ruhiy salomatligingizni tiklashingizga yordam beramiz.